Bugun sizlarga mazasi og'zingizda qoladigan 3 shokolad desertini tayyorlab ko'rsatib beraman. Buning uchun 300 gramm топленое молоко pechenyasini blenderda yaxshilab kukun holatigacha maydalab olamiz va 300 gramm eritilgan saryonni qo'yib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Qolipimiz chetiga ацетатный plyonka kiyg'izib, massamizni solib, yaxshilab presslab bosib chiqamiz. Yarim soatga muzlatgichga olib qo'yamiz. Shokoladli mus uchun 10 gramm jelatinga 5 osh qoshiq suv solib, chetga olib qo'yamiz va bitta tuxum, 2 osh qoshiq shakarni yaxshilab aralashtiramiz. Gazga qo'yib, 90 ml sut qo'shib, bitta qaynab chiqquncha qaynatib olamiz. Tayyor massani sitadan o'tkazib, qumoqlarni olib tashlaymiz. Bitta plitkani yaxshilab eritib olamiz. Ustida esa eritilgan jelatinimizni qo'yamiz. 130 gramm qaymog'imizni solib, yaxshilab aralashtiramiz. Presslangan pechenyelarimiz ustidan qo'yib, yaxshilab chetlarini silkitib, 1 soatga muzlatgichga olib qo'yamiz. 1 soatga yaqin vaqt qolganda ikkinchi слой shokoladimizni ham xuddi shu tartibda davom etib, uni ham 1 soatga muzlatgichga olib qo'yamiz. Uchinchisini ham xuddi shu tartibda davom etib, umumiy hisobda 4 soatga muzlatgichga olib qo'yamiz. 4 soatdan keyin mana shu go'zallikdan bahramand bo'lishingiz mumkin.